Tavba qildim. Odamlarga ham hayronsan, deb o'yladiki, bizani o'tiradi vardi 2 soat futbol tomosha qilib, nima bizni zerikib o'tirishimiz kerak. Bizni mazza qilib pub o'ynaymiz, bujish, bujish. Paq, bujish, bujish. O'ynash o'rganlaring, bujish, bujish. Hammani g'ajib tashlayman, g'ir-chig'ir chiqib g'ajib tashlayman. Suarez yana kimdir tishlaydi bugun. Zaladan bitta narsani so'ramoqchiman, deng nima men shunchalik Roshan Ermatovga o'xshaymanmi? Hamma menga aytadiki, Roshan Ermatovga o'xshaysiz deydi. Okay, siz Roshan Ermatov tirnog'ini kiriga ham arzimaysiz, ishoning. Qarochi, hozir kim sudyalar bilan pap o'ynashini aniqlab olamiz. Gerb tushsa Messi o'ynaydi, bo'lmasa sen o'ynaysan, tushundingmi? Hop, ana gerb tushdi. Xafa bo'lmaysan, Messi sudyalar bilan pap o'ynaydi. Oppa, endi bizga qiyin bo'ladi, bolalar. Messi biz bilan o'ynashiga to'g'ri keladi. Yaxshi tayyorlanlaring, men hozir to'g'rilayman. Messi bilan birga pap o'ynaymiz. Tayyormisanlar? Pachinkiga tashlaymiz bugun. Tushundilaringmi? Qochib ketmalaring. Siz ikkinchi trenovka qo'ling, bujish, bujish, paq, bujish. Sudyadagi etib qo'ying, pachinkiga emas, shikolaga tashlasin. O'shanda zo'r bo'ladi hammasi. Biz ham pap o'ynasak zo'r bo'lardi, de sudya. O'rta sudya, vardagilar 2 soatdan beri pap o'ynab o'tiribdi, kelmaydimi? Valverdi ham chaqimchi ekan u. Men qazi olmasman, chaqimchiman. Valverdini chaqimchiligini birinchi kelgan kunimda bilganman. Salla ko'p vohima qilmalaring. Lobby yetadi hammaga. Hozir ular lobby o'ynayapti. Messi yutsa Messi bilan o'ynaysanlar, sudyalar yutsa sudyalar bilan o'ynaysanlar. Tushundilaringmi? Ko'p meni boshimni og'ritmalaring. Messi orqangga qara, snayper. Menda 3-chi kaska bor, snayperingdan qo'rqmayman. Salla nimaga bir-birini yiqitib tashlayapsan, jinnimisanlar? Okay, odam podammas ekansiz. Almashib, almashib o'ynaysanlar dedingiz. Nima ular hali ham o'ynayapti, chiqmayapti xonadan. Lekin nima balo, chisnok ekanmisan, narroq turib gaplashgan men bilan? O'rta osiyoda menga pabam, futbol ham qiziq emas, men tishlasam bo'ldi. O'zgets, o'zing qarasang bo'lmaydimi? Anu Suarez hammani g'ajib tashlayapti. Suarez bo'lsang o'zingga, men cheripashka nilzaman. O'zanga ham, kamandanga ham, sudyanga ham, lub bo'yinga javob. Mana senga sariq, mana senga sariq, kerak bo'lsa senga ham sariq. Shini u yurmaganing uchun ham menga sariq. Messi, eshitdingmi, Sevilyaning treneri Surxondaryoli ekan, u boru chanqovuz chalishni bilar ekan. Suarez, lofi ham olasan-da. Qanaqa qilib Surxondaryolik inson kelib Ispaniyada trenerlik qilish mumkin? Men ham shunaqa deb eshitdim. Trener brat keting, bitta chanqovuz chalib bersa Messi ishonmayapti. Murabbiy, chanqovuz chalib bering. Assalomu alaykum, qadrli futbol muxlislari. O'tgan videoyimizdagi sirli futbolchi hozirda Manchester United jamoasi sharafini himoya qilayotgan Juan Mata edi. Juda ham ko'pchilik futbol muxlislarimiz bu futbolchining ismini to'g'ri javob berishgan, lekin aynan mana shu 6 ta ishtirokchimiz eng birinchilardan bo'lib to'g'ri javob berishgan. Agarda sizning ham kommentariyalaringiz bizning videolarimizdan joy olishini xohlasangiz, mana shu sirli futbolchini aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, karyerasiga qarab mana shu sirli futbol ismini eng birinchilardan bo'lib to'g'ri javob bering va keyingi videoda aynan sizning kommentariyangiz joy olishi mumkin. Hayotgandek qadrli futbol muxlislari, ushbu video Futbol vaqti kanali admini tomonidan tayyorlandi va to'liq bir kishi tomonidan dublyaj qilindi. Bu video sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.